Azamat, mana yomg'ir ham yog'di, ketidan qor ham yog'di. Pulni ham oldik. Endi dam olamiz. Ha, nima bo'ldi senga? Telegramga история qo'ygandim, ko'rmadingizmi? A, yo'q, ko'rmadim. Bugun pul oladigan kuningiz edi. История ga gul bilan shokolad qo'yuvdim. Olib kelsangiz bo'lmasmidi? Yeb buni qara. O'yi ko'ysin shu Telegramga история qo'yishni chiqarganni. Azamat, hozir yangangga aytaman, zo'r ovqatcha qiladi, mazza qilib yeymiz. Usta, o'ylansa mazza ekan a. Hada, shuning uchun o'ylandasan ham. Yeb o'ylanish mazza Azamat. Och, xotin, och. Ha, dadasi. Ha, och, kiraylik uyga. Kirmaysiz uyga. Nimaga? Telegramga ayamni tug'ilgan kun deb история qo'ydim. Bir og'izdan tabriklamabsiz. Kirmaysiz, tamom. Azamat, aqling bo'lsa hayotga o'ylanma jo'ra. Siz o'ylangan-ku. Ustozni aytganini qil, qilganini qilma, chumong chiqadi. Ko'tar zontigingni. Restoranga ovqatlanamiz. Assalomu alaykum, usta, yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglarmi, tinchmisizlar? Ishlayapsizlarmi? 9 noyabrdan ishni boshlaymiz.